Sabadarmon klinikasida ustozlar, o'qituvchilar va ularni yaqinlariga har doim xizmat ko'rsatishga tayyormiz. Bugun klinikamizga ajoyib ustoz, 45 yillik tajribaga ega bo'lgan pedagog, xalq ta'limi a'losi, ma'rif a'losi Nuriya ustoz Afzalova kelganlar. Qanaqasiz? Nima bo'ldi bugun? Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Rahmat bolajonim. Ozgina sizlarni ko'rgim kelib, erkalik qilib, sizlarni huzuringizga keldim. Azroq oshqozonim, osti bezimi, nimaligini bilolmadim. Bir tibbiy ko'rik, tibbiy savodxonlikni oshirish maqsadida shu sizlarni huzuringizga kelishga majbur bo'ldim. Xudo xolisa yaxshi narxlarni topib, Xudo xolisa Alloh shifo bersa tuzalib ketarman. Allohdan umidimiz katta. Hammanglarni sizlardagi yaxshi niyatlarni Allohim o'zi yetkazsin. Tajroninglar sog' bo'lsin. Rahmat. MSKTga tushdingiz, qo'rquv bo'lmadimi MSKTda? Yo'q, hamma apparatlaringlar biridan biri yaxshi, biridan biri zamonaviy. Ayniqsa o'sha apparatlarga qoyil. Bundan ham ilmiylar, bilmiylar ham ziyoda bo'lib, dunyo bo'yicha birinchilikni olishni Alloh nasib o'zi aylasin. Men juda xursandman, juda ham hech qanaqa aziz jonim qiynalgani yo'q. Xudo xolisa natijasini bir haftadan keyin sizlarga aytaman.